Universalni spejatga so'ragan mijozlarimiz uchun ham o'rimga, ham haydovga tayyor holatda motoblogimizni komplekt holatda do'konimizga olib kelib berganmiz. Manzilimiz Marg'ilon hokimiyat, Marg'ilon soliq to'g'risi joylashgan agrotexnikalar do'koni. Shu videoyimizga batadan like bosib, hoziroq obuna bo'lish tugmasini bosib 25-avgustgacha ko'rib turgan komplektatsiyalarni kelib xarid qiladigan bo'lsanglar, narxlaridan like bosganligingiz uchun 200 ming so'mdan o'tib beramiz. Obuna bo'lib, like bosganligingiz uchun. Jatkamizni hamda motoblogimizni videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, sizlarga to'liq obzorini qilib, narxlari bilan, ma'lumotlari bilan yoritib beramiz. Birinchi o'rinda jatkamizni tanishtirishni boshlaymiz. Ko'rib turgan jatkalar 120 variantda bo'ladi, akalar. Xohlagan turdagi o't mahsulotini o'rib yotqizib berish uchun mo'ljallangan. Birinchi o'rinda xo'r quruq tanlamaydi akalar. Beda, g'o'zapaya, makkapoya, qattiq, ho'l, quruq umuman tanlamaydi. Shunda o'radi yonboshga bitta chiroyli qilib taklab ketish uchun mo'ljallangan. Buni videolarini, o'rin videolarini kanalimizga joylaganmiz, o'tadigan bo'lsanglar, to'liq obzorlar bilan qo'yilgan. Xo'p, yonboshda pichog'i nima vazifani bajarib beradigan mijozlarimiz uchun pichoqlari akalar yotgan, chirmashgan, o't, beda, g'o'zapaya bo'ladigan bo'lsa, o'rib, tekizlab ketish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Akalar, jatka olishda birinchi o'rinda pichoqqa ahamiyat bera olinglar. Pichoqlari pechatli originali bor, pechatsiz prostoy variantidan bor. Bular 2 sepli variantidan 120 bo'ladi, 2 pareli. Mayda o'tlarni ham bemalol o'rib berish uchun mo'ljallangan. 2 pareli bo'lgan hisobiga sizlarga mayda o'tlarni ham bemalol o'rib yonboshga chiqarib bera oladi. Xo'p, jatkamiz reduktorlari qizimaydigan original reduktordan, seplari ham original sifatli seplar bilan jihozlangan bo'ladi. Xohlasalaring, yonbosh pichog'ini bemalol qo'yib foydalansalaring ham bo'laveradi akalar. Motoblogimizda masalan hozir o'rim sezoni tugayapti akalar. O'rim sezoni tugagandan keyin motoblogimizni o'zini mana frezalarini balonning o'rniga qo'yib turib, bemalol haydov qilsalaring ham bo'laveradi akalar. Undan tashqari pritsep arava oladigan bo'lsalar, aravalarda ham tortsalar ham bo'laveradi. Motoblogimizni ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak, motoblogimizni korofkasi shu usulning katta korofkalar bilan jihozlangan. Motor qismlari 177 motorlar bilan jihozlangan, rollari uzun motoblog bo'ladi. Rollari uzun bo'lgani hisobiga akalar orqa tomonga ko'proq o'tgan, boshqarish qulay bo'ladi akalar. Roli pastga tepaga legirovka bo'ladigan modelidan hamda o'zliqlari ham masliniy bo'lgan modelidan bo'ladi. Bunga avtor qo'yib beradigan bo'lsanglar, tashqaridan kirgancha shunday qolishini hisobiga uzoqroq xizmat qilib beradi akalar. Motoblogimizga 1 yil garantiya, jatkamizga ham 1 yil garantiya hamda xohlagan mahsulotlarni o'rishiga ham garantiya bera olamiz. Ko'rib turgan komplektatsiyalar $1300 ga dastavka xizmatlari bilan chiqadi. Bemalol pastki raqamlarga aloqaga chiqsalang, bundan-da to'liq ma'lumotlarni beramiz akalar. Aytganimdek, xohlagan mahsulotdagi, xohlagan turdagi o't mahsulotlarni o'rib ketish uchun mo'ljallangan. Jatkamizni ajratib qo'shadigan o'zida skorslari ham bor. Mufta seplini zatni hamma skorslari motoblogimizning o'zida bor. Motoblogimizga ham, jatkamizga ham garantiyalari bor. Bemalol telefon qilib bog'lanib kelib, optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Dastavkalarni ham qilib beramiz akalar.